Yeganini yema, atrofingda bo'lasan. Konfetmi? Ketdik, yeymiz. Mehmonga u joyiga qo'y. Man senga yemak dedim, bu joyga qo'y. Man buni suvga solib qo'y, yaq bo'lsin, keyin qo'qamiz. Buni ham. Molga ham qolsin. Qizilchasi bor mana. Oyda yegan tovuq, kunda yegan so'q. Shu seniki, sekinroq ye. Ana zo'r bo'ldi-da. Yet. Tuya chaqildim-da. Yangi qilib bering. Ey, teshiladi. Kecha shuni yangi tikdim. Yemitilar. San ikkalang barvaqtroq yot, buni ertaga mol bozorga chiqarib sotamiz. Tepaga tushmasin yana. Ha, olaver shuni. Yonadi, yonadi, qalbim ichra yonadi. Sen uyda o'tir, salqinginada. Onang bechora tashqarida ishlasin, ha? Hamma joyi shoxona bo'lmas, bo'yda qiz yo'q. Yeval jirtillab. Amana qilyapman-ku. Do'ng'illama, do'ng'illama, mashina oldiga tiqib qo'yma, do'ng'illama dedi. Arasida o'tamizmi? Ketdikmi? Ketdik. Ko'rpachalarni yiqitasan hozir. Qayt, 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 qayt. Ha, nimaga onam nima? Men bozorga ketyapman. Shovqin qilmasdan go'shtlarni yemay o'tirish, tushundingmi? Bizani ham olib keting. Ha, bo'l, oldimga tush. Lekin мороженое olib ber, жвачка olib ber desalaring, yirtaman. Olaman usta, olaman. San qochgin. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Hozir mehmondorchilikka boramiz. Ko'rmaganda dasturxonga yopishib ketmalaring, sumsiklar. Bo'ldi, ona, har kun yig'ib tutamiz o'zimizni. Hozir magazinga kiramiz. Chupa chups olib ber, kukuruz olib ber, мороженое olib ber demaysanlar, tushunlaringmi? Hop, hop. Oldimga tush. Ey, chekkadan yur, chekkadan bir-biringni qo'lingdan ushlab yur. E, ona, men katta bo'lib qo'ldan ushlab yurmayman. Ha. Qo'limdan qattiq ushlanglar, chekkadan yur. Oyog'ing sudramay yur, har ikki kunda tapchika olib bera olmayman senga. Yaxshi yuribman-ku. Do'ng'illama, do'ng'illama. Qiliq qilma, qiliq qilma, tushib ketadi hozir shu. Tushmaydi, ona. Onajon. Onajon. Onajon, onajon, kechiring, onajon. Homilamayapti-ku. Hozir men borib yirtaman shuni. Hozir magazindan yarim kilo vafli bilan ikkita пряник olib chiqaman. Jim o'tirlaring, tushunlaringmi? Мороженое ham oling. Balo olaman, balo olaman. Qisib o'tir dedim-ku. Qayerga ekan? Qo'yliqqa 20 ming, ukajon. 25 ming, ketdikmi? Pulim kamda, ukajon, yo'ldan pomidor ham olishim kerak. 20 mingga olib keting. Pomidor? Mana pomidor, ketdikmi 25 ga? Ukajon, yo'ldan kartoshka, piyoz ham olishim kerak. 20 mingga olib keting. Kartoshka, piyoz? Mana piyoz, mana kartoshka, ketdik 25. Ukajon, zaryadchigim buzilgan. Shu yo'ldan zaryadchigim olishim kerakda. Mana zaryadchik, iPhone, Samsung, qalin, ingichkasi, Wi-Fi kabel, hamma narsa bor. Ketdikmi? 25. Shu desangiz, ukajon, kichkina o'g'limga bitta kepka ham olishim kerakda yo'ldan. Olib keting 20 mingga. Kepka man yangi olganman. Mana, ana sizga. Ketdikmi 25 ming? 5 mingdan qochmang, ketdikmi 25 ga? Ukajon, uyimga usta chaqirishim ham kerakda. Usta, mana. Kafel teramiz, balkonga g'isht teramiz, yevro remont, 100 под ключ topshiramiz. Qalay, bo'ladimi? Nima desam, 20 mingga ketamanman.